Urumchi shahri Tangirtog rayonidagi bir o'ltiraq rayonida 24-noyabr payshanba kuni o't ofati yuz bergan. Bu rayonning 3 oydan buyon Xitoy virusi bahonasi bilan qamal qilinishi va doiralarning o't o'chirishga vaqtida tutish qilmasligi sababli nurg'un kishi o'lgan va yaralangan. O't ofati xalqaro cho'ng bozorga yaqin joydagi Jishanyon o'ltiraq rayonida yuz bergan bo'lib, Uyg'ur aholilar ko'p ekan. Ma'lum bo'lishicha, bu o't binoning 15-qavatidan boshlab 17-qavatigacha yonmirgan. Tutaklar 21-qavatgacha o'rlab chiqqan. Xitoy taratqullarining xabar qilishicha, o't ofatida 10 kishi o'lib, 9 kishi yaralangan. O't taxminan 3 soatdan keyin o'chirilgan. İctimai uçur vositalarida bo'lsa, o'lgan kishi sonining 40 dan ko'p ekanligi ilgari surilmoqda. Qazo qilganlarning ichida bir Uyg'ur ona va 4 ma'sum farzandning borligi ma'lum bo'ldi. Yana bir tarafdan Xitoy doiralari o't ofatiga aloqador uchur tarqatishni chekladi. Bir kishining yolg'on uchur tarqatgan deb 10 kunlik tutib turishga hukm qilinganligi bildirildi. Urumchi shahrida uzundan buyon davomlashayotgan atalmış karantina va oldingi kuni yuz bergan o't ofatidan keyin doiralarning chekidan oshgan tadbirlarga norozi bo'lgan xalq ko'chalarga to'kildi. Xitoy ijtimoiy taratqularida tarqalgan sillarda kishilarning hukumat binolari oldida yig'ilib namoyish qilganligi, nurg'un saqchining bo'lsa ularni to'sqanligi o'tirg'a chiqdi. Bu munosabat bilan Istanbulda 150 dan oshiq Uyg'ur Sharq Turkistondagi xalqning faryodini anglatish uchun kechida Sulton Ahmad maydoni qatorliq o'rinlarga yig'ildi. Reuters agentligining xabar qilishicha, Kanada saqchi taraf Xitoy saqchi punktlarining Torontoning ko'plagan rayonlarida harakat qilayotganligini bildirgan. Ma'lum bo'lishicha, Kanada, Amerika va Gollandiya qatorliq davlatlardan keyin Xitoy saqchi markazlariga qarta harakat boshlagan yana bir davlat bo'lgan. Boshtavi Yevropaga joylashgan qo'g'duvchilar nomli kishilik huquq tashkiloti bu yil 9-oyda bir dokladni e'lon qilgan bo'lib, uningda dunyoning 10 cho'ng shahrida Xitoyning saqchi punktlarining borligi oshkorlangan edi. Angliyada hukumat ishg'ollarining sezgir rayonlariga Xitoy shirkatlari ishlab chiqargan bexatarlik kamerasi o'rnatishni to'xtatish haqida qaror chiqardi. Bu qadam hukumatning bexatarligini ko'zda tutib, Xitoy va uning shirkatlariga texnik kuchli taqobil tirishchanligining bir qismi sifatida tashlandi. Yegilishicha 67 parlament a'zosi 7-oyda Londonni Xitoyning nazorat qilish uskunalarini setish va ishlatishni cheklashga chaqirgan bo'lib, bu mahsulotlar Sharq Turkistonda Uyg'urlarga qartilgan kishilik huquq dafsandichiligiga chetishlik deb qaralgan ikki shirkat tomonidan ishlab chiqarilgan ekan. Amerika toklik mashina ishlab chiqaruvchisi Tesla ishlab chiqarishdagi kamchilik sababidan kelib chiqqan bexatarlik xavfi sababidan Xitoyga eksport qilingan 67,698 dona Model S va Model X markali elektronlik mashinalarni qaytarib olganligini bildirdi.